ustoz bir savolim bor edi fosiq munofiq benamoz do'stlar bilan bir o'tirsa bo'ladimi deb so'rabdilar bismillah vassalotu vassalam ala rasulillah avvalambor biz shu narsani yaxshi bilishligimiz kerakki sahib asohibsahibdeyiladi ya'ni do'st tortguvchidir ya'ni kishi o'zini atrofidagi muhiti bilan atrofidagi odamlar bilan albatta ta'sirlanib qoladi shuning uchun ham ulamolar munkar ahlini bidat ahlini tark qilishlikka chaqirganlar illo agarham nasihat yuzasidan bo'lsagina ular bilan o'tirsa gaplashsa joiz rabbiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki ki, Al ala kishi o'zini birodarini dinidadir deydi bu yerda holil so'ziga e'tibor qiling qarating xolil de do'sti deyapti ya'ni xolil degani ya'ni aralashib ketish degan ma'noda ya'ni barmoqlarni bir biriga kirishishligini aralashish deydi ya'ni kishi do'stlari bilan aralashib yurar ekan bir biriga shunaqa bir, bir barmoqlar barmoqqa kirishib ketadigan darajada aralashib yurar ekan albatta uni diniga ya'ni uni fikriga uni yo'ranishiga o'tib qolishligi mumkin shuning uchun ham nabiy sallallohu alayhi vasallam aytyaptilarki kishi o'zini birodarini dinidadir sizlardan biringlar kimga aralashib yurganligiga nazar solsin ahamiyat qaratsin shuning uchun ya'ni bu masaladagi javobimiz va maslahatimiz shuki ana shu do'stlari bilan birga yuradigan bo'lsa faqatgina nasihat qilishlik yuzasidan da'vat qilishlik yuzasidan yursa joiz agar ularda hatto masalan adatlari ko'p bo'ladigan bo'lsa masalan bir o'n beshtalik bir jo'ra bo'ladigan bo'lsa uni ichida ikkita uchtagina namoz o'qiydiganlari bo'ladigan bo'lsa ana shu narigilar adatini ko'pligi tufayli bularni ham tortib ketib qolishligi mumkin ya'ni bu narsa juda ham ko'p ko'rilingan endi namozxonlar ko'p bo'ladigan bo'lsa narigi ikkita işte, uchta benamoz jo'rasini tortib ketishligi mumkin shuning uchun ham ya'ni mana bu borada nasihat qilishni imkoni bo'layotgan bo'lsa aralashib yursin lekin agar nasihat qilishna imkoni bo'lmayotgan bo'lsa uzoq urgani yaxshi bo'ladi vallohu alam